Og'aynilar cho'pistani boshladi ekishni. Mana og'aynilar qo'shimcha yerlardan issiqxonalar tikka qilyapti. Paxtachi tuman Tog'ma mahallasida. Mana kuchi yetgan temirdan qilyapti issiqxona. Mana kuchi yetmaganlari yog'ochdan tikka qilyapti issiqxonalar. Dedim 25 sotix yog'ochdan qilinyapti. Usta Abil usta. Usta Abil. Mana yog'ochdan parni tikka qilib boshlandi og'aynilar. Mana yoqda tuyalar ham yuribdi, tuyalar. Bodiring pul bo'ldi, issiqxonani ko'paytiringlar. Xatirchiliklar bir kilo bodiring 10 ming so'mga chiqdi bozorda. Paxtachi og'inni bolalari mani gektarlab issiqxonani quryapti. Bodiring bilan pomidor pul bo'ldi og'aynilar. Tuyalar kimniki? Tuyalar.